Bugunning hikmati. Salim ishdan qaytganda ayoli kayfiyatsiz kutib oldi. U xonaga kirib atrofga qaradi. Yoyilgan o'yinchoqlar orasida qoshiq, sanchqilar ham aralashib yotardi. Tinchlikmi onasi, nima bo'ldi? Nega kayfiyating yo'q? Dedi Salim. Ha yo'q, boya bir serial ko'rgandim. Biroz asabim buzildi, dedi ayoli. Ye, serial uchun ham asabingni buzasanmi? Deya kuldi Salim. Serialda yaxshi bir ayolning oilasi buzilyapti. Erkaklarga ham ishonch yo'q. Kimlarni deb guldek oilasidan voz kechdi nomard. Voqealar hayotdan olingan. Oilasini qadriga yetmaydigan erkaklar borda, dedi ayol. Qo'ysang-chi, bema'ni narsalarga asabiylashasanmi? Har kuni shu mavzu. Joningga tegmadimi? Asabingni buzsa ko'rma. Undan ko'ra ovqatingni olib kel, qornim ochib ketdi, dedi Salim. Ovqat qilmagandim. Kech kelganingizga ovqatlanib kelasiz deb o'ylabman. Hozir biror narsa tayyorlab beraman, dedi ayol. Bu nima deganing? Nega ovqat qilmading? Ro'zg'orlik qolmadimi? Bolalar nima edi? Dedi Salim. Savollaringiz biram ko'pa. Ro'zg'orda hamma narsa bor. Bolalarning qorni to'q. Sarvar kasha ichib uxlab qoldi. Nigoraga sariyog' non qilib berdim, dedi zarda bilan ayol. Onasi, bu birinchi marta emas. Bolalarga issiq ovqat berish kerak, dedi Salim jahl bilan. Muncha asabiylashasiz. Sarvar injiqlik qildi. Uni ovutib o'tirdim. Keyin serialim boshlanib qoldi. U tugasa boshqa kanalda boshqa serial bo'ladi. Keyin yana boshqasi ulanib ketaveradi. Bo'ldimi? Ko'chaga chiqmasam, aylanishlarga bormasam, shu bitta televizor ko'rishdan ham mahrum qilasmi endi? Tezda biror narsa tayyorlab beraman, deyapman-ku. Shunga shunchami? Yana seriala. Uyning ahvolini qara, hamma yoq to'zib yotibdi. Qayerga qarasang bolalarni kiyma. O'yinchog'i yoyilib yotibdi. Nigora katta bo'lyapti. U sendan o'rnak oladi. Shular haqida ham o'ylaganmisan? Axir ayolsan-ku. Uyni tartibga keltirib, osh-ovqatingni qilib, ertalabgacha serial ko'ravermaysanmi? Hech kim senga qarshilik qilmaydi, dedi Salim va xonaga kirib ketdi. Ertasiga ayol tushlik vaqtidayoq kechki ovqatni tayyorlab qo'ydi. Kechki mahal qizini bog'chadan olib kelib, ikkala farzandiga har doimgidek o'yinchoqlarni yoyib qo'yib, o'ynab o'tirishlarini. O'g'li 1.5 yosh bo'lgani uchun qiziqib o'yinchoqlarni tishlab ko'raverardi. Oyi, Sarvarning qorni ochdi. O'yinchoqlarni yemoqchi, dedi qizi. Sumkamda shokolad bor. Shuni olib, bo'lashib yeb turinglar. Qiziq joyiga keldi, ko'rib olay, keyin ovqat suzib beraman, dedi onasi televizordan ko'zini uzmay. Nigora onasining sumkasidan shokoladga qo'shib, pul va tangalarni ham oldi. Ukasini oldiga kelib, sotuvchi o'ynaymiz, deb tangalarni Sarvarga berdi. Ayol berilib, televizor ko'rib o'tirganda o'g'lining qattiq yo'talgandan diqqati bo'lindi. Yo'tal tinmagach oldiga chiqdi. Bolakay yig'lab yo'talib yutina olmay hiqqillardi. Ayol yugurib kelib bolasini ko'tardi. Ukam, tangani yeb qo'ydi, dedi Nigora. Qanaqa tanga? Qayerdan oldilaring? Sarvar, bolajonim, endi nima qilaman, deb ayol telefonni oldi. Avval tez yordamga, keyin turmush o'rtog'iga qo'ng'iroq qildi. Sarvar esa bazo'r nafas olib yig'lolmay qoldi. Onasi uni ko'tarib u yoqdan bu yoqqa yurardi. Keyin bola bir qattiq yo'talib sal o'ziga keldi. Yig'ladi. Tomog'idan o'tib ketdi shekilli, deb o'yladi ayol. Sarvar yana yutinishga qiynalib yig'ladi. Yerda yotgan 100-200 so'mlik tangalarga qarab ayol ham yig'lay boshladi. Men aybdorman hammasiga. Yonib ketsin shu serial. Senga qaraganimda shunday bo'lmasmidi? Ya Allohim, o'zing asra bolamni, deya ayol uyning uyoq-buyog'iga yura boshladi. Shu payt ochiq eshikdan Salim yugurib uyga kirdi. Ortidan tez yordam xodimlari ham yetib kelishdi. Ular bolani zudlik bilan shifoxonaga olib ketishdi. Rentgen tekshiruvida tanga bolaning tomog'ida turib qolganligi aniqlandi. Shifokor hamshiraga tangani olib tashlash uchun bolani tayyorlashlarini buyurdi. Oradan yarim soatlar o'tib shifokor bolaning ota-onasini yoniga keldi. Qo'lida yelim xaltachaga solingan tangani Salimga ko'rsatib, xavf ortda qoldi. O'g'lingizning tomog'iga tiqilgan narsa mana. Tanga ko'ndalang turib qolgani uchun uning ikki tarafidan kichik bo'shliqdan havo o'tib,
bola nafas olib turgan. Baxtingiz bor ekan. Bu yoshda bolalar har narsani og'ziga soladi. Endi xushyor bo'linglar deya shifokor bolaning onasiga qaradi. Bugunning hikmati.